Hello everyone, yaxshimisizlar ko'pchilik. Kinoda ingliz tilini yurishlik darsimizga xush kelibsiz. Bu bizning 21-sinf darsimiz. Bu sinf darsimizda biz John Wick degan kinoda o'ynaymiz. Bu intan muvaffaq qilgan kinoning birisi. John Wick mush odamning ismi kinodagi. Bu hozirgacha 3 bo'lim ishlagan. Buni ko'rib baxsan bo'ldi. Unda esa o'rganmoqchi bo'lgan tunji so'zi ekran qaranglar. Task. A job no one could have pulled off. Yamranlar. A job no one could have pulled off. Pull off. Mənsə məlum bir qiyin o'g'ashni qanda muvaffaqiyatli qilmoq bo'ldi. Qiyin o'g'ashni muvaffaqiyatli qilmoq bo'ldi. Masalan, they nearly got the loan but just failed to pull it off. Ma got get emas got o'tgan zaman shakli. They nearly got the loan but just failed to pull it off. Get the loan degan loan qarzni olmoq. Nearly qilsa, ma'lum bir jumlaga nearly anglasanglar, bu inkor shaklida deb tushunsangiz bo'ldi. Shuni qilinmabdi deb. They nearly got the loan o'sqanda qarzni olammi deb bo'ldi. Nearly bilan qaysi so'z o'xshaydi desanglar? Almost. Almost. They nearly got the loan but just failed to pull it off. Fail degan mag'lub bo'lmoq, ya'ni fail to pull it off qanda olamabdi deymiz, hal qilinmabdi. Buni yana bir jumla tuzsam, we pulled off the victory. Mana, we pulled off the victory. Bu yerda g'albini qo'lga keltirdik deydi. Bu g'albini victory deydi-ku. Yangilikdan nima? We won the victory lam demay. Nima? We pulled off the victory deydi desanglar. Mishadan agar siz pull off ishlatgan bo'lsa, bu g'albini qo'lga keltirgan ters bir g'alba o'xshaydi deb tushunsangiz bo'ldi. We pulled off the victory. Biz qanda Nayte g'albini ters qo'lga keltirdik. Masalan, shu laytning qilabdiki, Arambaq so'qishida Arambaqni ters tag'ango, they pulled off the victory. Eventually. Eng oxirida qanda g'albini qo'lga keltirdi demoqchi. Unda keyingi so'zga ekran qaranglar. Yan bir anlamlar. Out of one's sight. Out of deb aldırmay demeydi ig'izildi. Out of deb tizlam deydi. Out of one's sight. Out of my sight. Out of your sight. Once degan shu birsining demekçi. Birsining ko'zidan yiroqlashmoq bo'ldi. Birsining ko'zidan yiroqlashmoq. Masalan, yo'qolayotsak nemiz ko'zimdan juda deganda get out of my sight dedi. Get out of my sight. Get out of my sight. Sight degan ash ko'rish doirasidagi bir nima ko'rish doirasi demakchi-da, sight ko'radigan. Out of bo'lganki shu yerdan chiqib ketgan qanda ko'zni yiroqlamoq bo'ldi. Buning jumlasi basam get out of my sight mana. Yo'qollam degan gap. Ko'zimdan jutalam degan gap. Get out of my sight. Yana bir jumlasi basam don't go out of my sight yoki don't get out of my sight. Abi don't get out of my sight desek bo'lmaydi. Don't go out of my sight mush to'g'ri, Jenny. Masalan, birasi baldiringlar bo'lib qolsa, men ko'zimdan jutma, mush ko'zimda atrofimda bo'lma, ko'zimdan chiqib qolmamda deymiz-ku. Shuni deymiz, don't go out of my sight. Jenny yoki ko'zimdan boshqa break ketma demakchi-da. Break ketma deymiz. Get out of my sight. Undan keyin ko'zdan yiroq, ko'ngildan yiroq deganda inglizcha out of sight, out of mind deydi. Out of sight, out of mind. Undas bu yerga shu eng oxirgi so'z ekran qaranglar. Where the hell did you get it? Who gives a shit? Nyamranlar. I asked you where the hell did you get it? Who gives a shit? Give a shit. Give a shit. Shit degan po'q degan gap shu. Manda so'zlarni asl kitobiy tilda kitobdan qat'iy o'rganib olmaysizlar. Give a shit deganda. Bu give bermak shuni, ammo bu po'q bermak deb manda tushunib olsanolmaydi. Kar bulush oldu. Kar bulush. Ko'pincha ahvollarda kar bo'lmaslik inkor shaklida ishlatiladi. Masalan, I don't give a shit. I don't give a shit degan gap, nima karim degan gap, karim yo'q degan gap. Masalan, I don't give a shit what happens. Nima yuz berganlik bilan, nima yuz berishi bilan qanday karim yo'q. I don't give a shit. Kimning kari deganim deymiz? Who gives a shit? Who gives a shit? Kimning kari? Bu ig'iz tilida ishlatadi. Ham ko'pincha hollarda ochiq kelganda yoki bir xil yaqin munosabat bo'lib qolsa ishlatish mumkin.
Daha yana bir cümle söylesem. I don't give a shit what he thinks. I don't give a shit what he thinks. Onun nima bo'lishiga mening parvoyim pelaka, karim yo'q degandek. Daha ügengen sözlerden bir yığıncaqlasam, pull off, out of one sight, give a shit. Give a shit, out of one sight, pull off. Give a shit deyen karolmaq, out of one sight deyen köz etrafı, köreş dairesi içinde olmaq, pull off deyen qanda ma'lum bir qiyin ishni muvaffaqiyatli tamamlamaq yoki g'alib qilmaq degandek ma'noda. Nasib bugungi darsimiz tushungan nuqtalar asosiy shaklda qoldirib qo'ysangiz bo'ldi. Rahmat. Ramazon muborak.